Qani o'taman-a? Qishloqdan kelganim bilim qolibdi-da. Birodar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Birodar, men mana shu domda turaman-da. Bir soatdan buyon mana shu yerda turibsiz. Na o'tasiz, na ketasiz. Bu qiladigan ishingiz yo'qmi sizni? Ha, kallangizga balli. Men ham o'tkim kelyapti, shoshib turibman. Mana qurg'ur yonmasa nima qilay? Bir soatdan beri yashil turibdi. Yonmayapti svetofor. Ha, endi svet o'tsa, mahalla svet o'tsa, bu ham o'chadi, men o'taman deb turibman, iloji yo'q. Ey, o'rgilaysizdan. Sodda bo'lmay qoling. Buni tugmachasi bor, mana bu yerda tugmachasi, mana. Mana qarang, mana buni bossangiz yonadi keyin u. Qaysi qishloqdansiz? Qushqoshdan. Qarang, yashil yondi. Siz ham qoching endi bu yerdan, qoching. Mana qara, reper. Bir soatdan beri kuzatib turibman seni. Mana shu domda yashayman. O'tirsan, o'q qaraysan, bu qaraysan, hech svetofordan o'tmaysan. Nima uchun turibsan, shunchalik bekorchimisan, ha? Qaniydi aka. Bu svetofor qurg'ur yonsa, men ham o'tsam shoshilib turibman, ketishim kerak. Lekin yonmayapti-da aka. Rep aytasanki, qaysi qishloqdansan? Bu svetoforni knopkasi bor. Bo'lsasan yonadi. Qishloq. Bu turishingda sen na turbaga latta bo'lasan, na ketmonga dasta bo'lasan. Eshakni belini ham bilmaysan. Qara, knopkasi bor, bo'lsa qishloq. Shaharlik bo'lganimga shukr. Toshkentlik bo'lib turib bilmayman-mana. Har kuni har xil texnologiya chiqsa qattan bilaman-mana.